Bugun ijtimoiy tarmoqlarda Chilonzor shuhratdagi tungi kapalaklar mahalliy aholini ham jonidan to'ydirib yuborgan ko'rinadi. Bu holatga barham berilmasa bo'lmaydi. Mas'ullarimiz bu tungi kapalaklarni nazoratga olishadi degan umiddamiz sarlavhasi ostida ushbu video lavhalar tarqaldi. Videoda ko'rish mumkinki, qo'shtirnoq ichida tungi kapalaklar nomi bilan atalgan ayollar va mahalliy aholi o'zaro janjallashgani aks etgan. Потому что она деньги зарабатывает, да, с ними. Она была, и то, она кызым сатып жүрдү. Яна бир чыралкы эрим андып коя, эримди машинасын коя. Gapirish kerak, 18-chi kvartal. Sherak yuradigan yo'l. Maqsadga gapiring, bir gapiring. Gapiring, gapiring, vazni bu to'xtang. Bu ovozni bo'ldi. Mana bu milisalarni oling, mana bu milisalarni oling. Ortingizda milisalarni oling, 750 deb sizga ketyapti. Hamma yo avariya, 18-chi kvartal mana 5-6 yildan beri shu ahvol. Hech kim qaramaydi, bor. Mana hamma yo avariya.